isbot talab qilmagan haqiqat. Bu nima? Ha, bu mu? Sarvarjon? Bu damlama. Giyohlardan tayyorlangan. Qanaqa damlama? Ha, Mohira bilan ikkalalar ichishlar kerak bo'lgan damlamada. Shunda farzandli bo'lasizlar. Bu gapdan qayerdan oldingiz, oyi? Nega bu gapni men olarkanman? Qayoqlardandir. Men olmadim. Buni tabib tayyorlab berdi. Qonaqa tabiblarga ishonmayman. Sarvarjon, endi yaxshi niyat qilib ichishingiz kerak. Mana, Mohiram ichib oldi. Ichirdim hozirgina. Bu foydali. Oling, niyat qilib iching. Nima? Yo meni qizim bilan farzandli bo'lishni istamaysizmi? Xohlayman, lekin bunaqa damlamalarga ishonmayman. Menga qarang, bola. Men buni yaxshilikka olib kelganman. Sizlarni farzandli bo'lishlar uchun kuyib yonib yursam-u, siz ichmayman desangiz. Tabibga borib buni ne hazratlarda tayyorlatib keldim. Siz endi meni shuncha qilgan mehnatimni bir tenga ilmayapsizmi? Yaxshi niyat qilib iching deyapman. O'zi qizimni yaxshi ko'rasizmi? Yo sizga baribirmi? Oy, nega unday deysiz? Hammani ko'rinib turibdi-ku. Ko'chadan bola orttirib oldingiz. Endi meni qizimni hayot sizga bir pulda, to'g'rimi? Mohira meni xotinim. Men u bilan baxtli yashashni xohlaganman. Bolali bo'lishni ham necha yildan beri orzu qilyapman. Unda nega buni ichmayapsiz? Gaplar haqiqat bo'lsa, buni iching. Buni yomon joyi yo'q. Men sizlarga yomonlikni ravo ko'rmayman-ku. Yo menga ishonmayapsizmi? Meni bolamni yaxshi ko'rsangiz, buni ham kelajagini o'ylang. Oling. Yaxshi niyat qilib oling. Oling. İçin, için. Yaxshilikka. Oxirigacha. Niyatni yaxshi qilish kerak. Mana bo'ldi. Niyoz, xalim ketmadingmi? Yo'q, sizni kutayotgandim. Bekor kutibsan, ketaver. Sizni kuzatib qo'ysan degandim-da. Yo'q, shartmas, og'ri bo'lma. Uyim uzoq emas-ku. Yo'lma-yo'l sayr qilib ketaveraman. Yo'q demang, kuzatib qo'ya qoling. Bitta o'zingiz yurmaysiz. Maylimi? Qo'ymading-da, bo'pti, yura qol. Ketdik. Hey. Anavi bugun qoladigan bo'ldimi? Ha, qolar ekanlar. Rosa yaxshi bo'pti-da. Menga qara qizim, ishga kirganingni ham ayt. Jahllari chiqsa-ya? Chiqishi aniq. Ha, o'zing boshlading-ku. Bo'pti. Tezroq kir yoniga. Lekin oyog'im tortmayapti-da. Nimaga? Nimaga? Endi menga begonaday baribir boshqa odamniki. Haligi nima derdi? Ey, namuncha mujmalashasan. U seni ering. Hammadan ham seni haqing ko'p bunda. Bor, tezroq kir uni oldiga. Bor dedim, bor. Ye, lallayasan. Qimirla. Xo'p. Haligi sizga bir gap aytmoqchiman. Qanday?
haligi orzularimni aytmoqchi edim. Universitetga o'qishga kirishim kerak, keyin magistraturaga. Ha, orzular katta-ku, omadingni bersin. Rahmat. Lekin uyda bunga hech kim ishonmaydi. Nega? O'qishga kira olmaysan deyishadi. Sen ularga ahamiyat berma. O'zingga ishon, orzularingga ishon va ularni bo'layotganini tasavvur qil. Xo'p, tasavvur qiling. Agar men talaba bo'lsam, menga hamma hasad ko'zi bilan qaraydi. Havas bilan qarashini tasavvur qil. Qayda? Mayli. Samiya bugun nimaga kelmadi? Samiyani bolasini mazasi yo'q. O'shanga bolasiga qarayapti. Ha, unda o'zim sizga yordam berar ekanman-da. Shart emas, Niyoz. Nega endi? O'zingiz qabulingizga kelgan mehmonlar bilan qiynalib qolasiz. Sizga qarashaman, yo'q demang. Senga yo'q deb bo'larmidi? Talaba bo'lishga yoshim kattalik qilmaydimi? O'qishni erta kech yo'q. Unda harakat qilaveraman. Omading bersin. Yuring, kuzatib qo'yaman. Ketdik. Sizga bir gap aytmoqchiman. Nima gap? Men ishga joylashdim. Qayerga? Kompaniyaga. Suhbatdan o'tdim. Nega bunday qilyapsan? Ishlamoqchiman. Uyda zerikyapman. Oldin sizni kutardim. Kelishingizga tayyorgarlik ko'rib, kunni qanday o'tganini bilmay qolardim. Endi esa siz kelmaysiz. Lekin qalban sen bilanman. Qiynalishingni xohlamayman. Qiynalmayman. Xavotirami? Mohira, nima kerak bo'lsa, mendan tortinmay so'rayver. Bo'pti. Chaqaloqingiz yaxshimi? Yaxshi. Yig'lab tuni bilan uxlamaydi. Uni ko'rishga borsam bo'ladimi? Albatta. Ertaga boraman bo'lsam. Bemalol, boraver. Samiyani telefon raqamini beraman. Gaplashib ko'rishib olasan. Mohira, yig'lama. Sen tengi yo'q ayolsan. Balki. Ko'z yoshlaringni art. Endi meni oldimda boshqa bunday yig'lab o'tirma. Meni ham ichimni ezib yubording. Bo'ldi. Yig'lamayman. Yig'lamayman. Hozir. Hozir chiqyapman. Hozir. Kim tashlab ketdi ekan? Tavba qildim. Voy. Kelganingiz yaxshi bo'ldi, Xadicha opa. Ha. Nabirahimni olib, ishga ketmoqchi bo'layotgandim. Faqat ishni o'ylaysan-da. Bilasiz-ku, ishimni yaxshi ko'raman. Nafisa opa mensiz qiynaladilar. Bolani ustini tayyorlab qo'ydim. Yaxshi. Yana nimadir kerak bo'lsa so'rarsiz. Men ishga boray. Shoshma. Ering bu uyda yashayaptimi? Ha, bu yerga ko'chib kelganlar. Birinchi xotini bilan ajrashdimi? Yo'q, ajrashganlari yo'q. Undan voz kechmoqchi emaslar. Ikkita qayiqqa yopishib yana cho'kib bo'lmasin? Gapni ham olasiz-da, nega cho'kadi? Seni ham, uni ham rozi qilib yasha olarmikin? Men erimni xiyonatini kechira olmaganman. Bizdagi vaziyat boshqa. Sarvar akam hech kimga xiyonat qilmadilar. Lekin eringni boshqa ayolni qo'ynida yotganini tasavvur qilish bu azob. Mayli, bo'lar ish bo'ldi. Sen guldek yoshligini nega xazon qilding, hayronman. Nega unaqa deyapsiz? Yosh,
kelishgan bo'ydoq yigitga tegib baxtingni topsang bo'lardi-ku. Yo buni sevasanmi? Sarvar aka men uchun bitta. Boshqasi kerak emas. Tushunarli. Baxtingni bersin. Mana o'g'il ko'rding, Allohim baxtingni bersin. Ilohim. Maylo opa, men ishga shoshayotgandim. Nabrahim ishkarda. Ovqatini berarsiz, ko'z quloq bo'lib turing. Xo'p. Xo'p, yaxshi bo'l. Sevara, o'zingizni qanday his qilyapsiz? Men o'sha go'r soxtani ham tovog'ini ko'rib qoldim. Kim u? Bolamni o'ldirgan iflosni. Keyinchi, uni yonida Shokir degan sherigi ham bor edi. Kecha do'kondan qaytayotib uni ko'rib qoldim. Ortidan quvladim, lekin yeta olmadim. Nega quvladingiz? Bolamni o'limida uni ham aybi bor. Javobini bersin. Sevara, bu o'limda hammani ayblab, o'zingizni qiynashingiz kerakmi? Sud bo'lgan, oradan shuncha vaqt o'tgan. Tushunaman. Ular hali ham siz uchun jazosini yetarlicha olmagan. Lekin sizda tanlash imkoniyati bor. Bilasizmi? Bir inson yomonlik qilsa, yaxshi bir inson u kabi yomon bo'lishi shart emas. Lekin u ozodlikda yurmasligi kerak. To tirik ekanman bunga yo'l qo'ymayman. U qamalsin. Bilasizmi? Qamoqxonada o'tirish bu jazo emas. Eng katta jazo bu insonning vijdon azobida qiynalishi hisoblanadi. Bilaman. Men qamoqda bundaylarni ko'pini ko'rdim. Nega qo'lingni kesding? Yashashdan to'ydingmi? Hammasidan to'ydim. Aqlsizgina. O'zingni ming o'ldirsang ham, agar bu joningni xudoim olmasa, hammasi bekor. Bizning jonimiz uni qo'lida. Men o'tmishim qoraga burkandi. Hayotimizdagi 3 narsa umrimizni mazmunini o'qiydi. Bular o'tmishga achinish, kelajakka tashvishlanish, bugungi kunga shukr qilmaslik. Sen shu uchalasiga ham rioya qilmayapsan. Anora, ko'p kitob o'qigansan, ha? Juda ham. Mening orzularim juda ham ko'p edi. She'rlar, hikoyalar yozardim. Hammasini bitta sarobga almashtirdim. Qanday qilib? O'sha sarobni chet elga pullab yubordim. Nimaga? U meni qadrimga yetmagani uchun. Xo'sh, sotganingdan keyin qadringa yetdimi? Yo'q, yetmadi. Lekin men xumordan chiqdim. Tomoshabin bo'lib jim yashamasdim. Anora, afsuslanmaysanmi? Afsuslanishdan foyda yo'q. Ko'z yoshdan ham foyda yo'q. Men o'shandan beri umuman yig'lamadim, ishon. Menga qara. Nima bo'ldi? Hech nima. O'lishga shoshilaverma, hali ulgurasan. Yashab qolsang-chi? Yo, hayot senga yoqmayaptimi? Endi gapni eshit. Menga ishlaysan. Men hech kimga ishlamayman. Chigirtkaga o'xshab sakrama, ezib qo'yaman. Ana va anoringa ishonaverma. Men hali tik turibman. Nima qilishim kerak? Pul yig'asan. Qo'shnilarni hammasidan stavkasini aytaman. Men pul yig'maymman. Nima deding? Meni bu ishga majburlay olmaysan. Oyim tilla. O'zingni qayerdaman deb o'ylayapsan? Aytganimni qilasan, tushundingmi? Bo'lmasa mana shu kekirdagini sug'urib olaman. Bugun oshga kirishasan, bo'lmasa mendan ko'rasan. Thank you.
Shunchalik ham u yerda nazorat yo'qmi? Bor. Lekin o'sha nazorat ichida ish qiladigan mohi edi. U o'ziga sharoit yaratgan. O'rtangizda dushmanlik tug'ildimi? Tushunishimcha, siz unga qarshi borgansiz. Shunaqa vaziyatda meni o'rnimda nima qilgan bo'lardingiz? Sizga shunday savol bergim keldi-yu. Lekin qarshimdagi odam bunga javob bera olmasligini ham men bilaman. Chunki u ikki dunyoda ham meni o'rnimda bo'lib qola olmaydi. Men har tomonlama qayg'uga cho'kkan, alamlar ichida yashayotgan edim. O'zimni o'ldirmoqchi bo'ldim-u, lekin tirik qoldim. Lekin yashashdan ham na umidim, na maqsadim yo'q. Hayotda kurashish emas, balki vaziyatlarni borligicha qabul qilish kerak. O'shanda boricha qabul qilishim kerakmi-da? Ularni yutganim bilan nima o'zgaradi? Siz u insonlarni emas, balki hayotingizda bo'lib o'tgan vaziyatlarni qabul qilishingiz kerak. Agar siz hayotingizni bu inson unday qildi, bu inson bunday qildi deb o'tkazadigan bo'lsangiz, siz yashamasligingizga to'g'ri keladi. Siz faqatgina o'tmishni qo'yib yormasdan, o'tmishda yashay boshlaysiz. Yo'g'ida o'ylab qolaman. Nega atrofimizda hamma adashgan? Hamma xato qilgan. Xudo ham menimcha bu hayotni adashishimiz uchun bergan bo'lsa kerak. Nimalar deyapman? Chunki hamma yaxshi bo'lganda jannatga sig'masdik. Bu taskimmi? Bu meni fikrim. Boshqasini bilmadim. Keldingmi? Mana buni ol. Faqat ehtiyot bo'l. Bu odam o'ldiradi-ya. Xo'p, xavotir olma. Nimaga ishlatmoqchisan buni? Yana o'zingni o'ldirmoqchi bo'lmagin. Pichoq bilan uddalanmaganingni, endi zahar bilan. Vahima qilma, bunday bo'lmaydi. Senga ishonch yo'q. Menga ishon, Anora. Hayotni tanladim, o'limni emas. Xavotir olma. O'zi men nimaga xavotir olyapman? Menga baribir-ku. Xohlasang o'l, xohlasang yasha. Menga farqi yo'q. Bilaman, jahling chiqqan uchun bu gapni gapiryapsan. Sen bunchalik bag'ri tosh emassan. Ichingdagi alamdan gapirding. Sevara, men seni yaxshi ko'raman. Sevara, unut hammasini. Qutilganingdan keyin bu azoblarni ham unutasan. Oson bo'lmasa kerak. Hayotda sovuqqon bo'l. Rahimdil bo'lsang, hayotni yengilaverasan. Bilaman. Rahimdillikni yerga ko'mmoqchiman. Uni o'g'lim bilan birga yerga ko'mib bo'ldim. To'g'ri qilasan. Bardam bo'laver. O'shanda nimani o'ylagansiz? Alamni. Ichimda faqat alam bor edi. U qaynab turib meni kuydirardi. O'zimga sig'may ketayotgandim. Hammasiga o'sha o'lim aybdor, shundaymi? Aybdor izlash balki noto'g'ridir. Lekin haqiqatim shu ediki, men shamdek yonib ado bo'layotgandim. Shamni o'chirish yo'li bor edi. Hayotingizga kimdir kerak bo'lgan. Bo'mbo'sh hayotda kimni ham topardim. Bolasidan ayrilgan, qamalib chiqqan ayol kimga ham kerak? Nega bunchalar o'zingizni qiynaysiz? Yashash uchun hamisha sabab topiladi. Inson o'zini qadrlamas ekan, bu hayotda yashashni qizig'i bo'lmaydi. Shuning uchun qalbimdagi hamma mehrni yo'q qildim. Ildizigacha sug'urib tashladim. O'rnini qahr bilan to'ldirdim. Qop-qora qahr bilan. Shu qahr menga yordam berishiga ishondim va o'z yo'limda ketaverdim. Ishni boshladingmi? Boshlaganim yo'q. Nega cho'zyapsan? Saqichga o'xshab cho'zib yuraverasanmi? Ey, menga pul yig'ishing kerak. O'zi hamma ma'naviy qiynalib yashayotgan bo'lsa, pulni qayerdan olishadi sizga? Bu bilan meni ishim yo'q, topadi. Hammadan talab qilasan. Shu ishni boshqaga topshira qol. Nega endi? Seni qurbin yetarmikin? Bir ko'ray-chi. Menda nima qastingiz bor? Sen meni imtihonimdan a'lo o'tding. Jangda yengding.
Buyog'iga meni buyruqlarimni bajarasan. Nega bajarishim kerak? Siz kimsiz o'zi? Menga buyruq berishga haqqingiz bormi? Meni kimligimni juda yaxshi bilasan. Ilonchim, har kim miyam chaqolmaysan. O'zing o'lib qolmagin tag'in. Menga qara. Qo'y bor, og'riyapti. Qattiqroq og'risin, aqling kiradi. Ertaga pullar cho'ntagimda bo'lsin. Qo'y bor, mohi yaxshilikchi. Qo'y bor. Hey. Hech chuburlashmay keta. Bola ham shunaqa sovuq bo'ladimi? Bu mahallasan bolalari ham sovuq. Buni ham bolasi nima bo'lardi? Shularga o'xshagan sovuq bo'ladi-da. Mashinani bilan qurib ketdi. Uyda kim bor ekan? Tavakka qilib bir kirib borsam ekan. Yoki biroz kutib tursam ekan. Nima qilsam ekan? Uni qanday o'ldirdingiz? Zaharladingizmi? Bunga o'zi aybdor. U meni majburlayotgandi. Bu ishni qilishga sizni nima majburladi? Qamoqda agar vahshiy bo'lmasangiz, sizni yanchib tashlashadi. Omon qolish uchun kurashish kerak. Bu haqiqiy kurash deb o'ylaysizmi? Uni zaharlayotgan vaqtingizda nimalarni his qildingiz? Mohi o'lmadi, uni saqlab qolishdi. Zaharni kam miqdorda yegan ekan. Siz uni o'limini qattiq xohlagandingiz, shundaymi? Avvalgi qotillikka sababingiz bor edi. Bunisiga nima sabab bo'ldi? Sevara, siz ayolsiz. Ayol kishi nozik xilqat. U mehr va muhabbat manbai. Nahotki siz o'zingizni shunday azoblab yashashni tanlayotgan bo'lsangiz. Siz meni qancha qiynalganimni bilasizmi? Bitta o'g'limni yo'qotdim. O'shanda o'g'limni yo'qotganimda siz qayerda edingiz? Nega o'shanda menga to'g'ri yo'l ko'rsatib qo'llab-quvvatlamadingiz? A? Biz shundaymiz. Odamlarga maslahat berishni yaxshi ko'ramiz. Chunki bu oson-da. Men maslahat bermayman. Men davolayman. Davolay? Davolay. Lekin davolanishdan avval kasallikning sababini aniqlash kerak. Sizda esa bu narsaga xohishni ko'rmayapman. Xohishim kam. Meni yo'limda uchragan ifloslarni, meni maqsadimga to'g'anoq bo'layotganlarni bitta-bitta yo'q qilish. Ular juda ham ko'p. Ularni har biriga kuchingiz yetadimi? Bu hayotda hech biri o'g'limni nohaq to'kilgan qoniga arzimaydi. Yo'qotgan faqat siz emassiz. Siz kabilar va sizdan ham ko'ra ko'proq yo'qotganlar bu hayotda juda ham ko'plab topiladi. Agar hamma ham vahshiy bo'laversa, unda siz kabi insonlarni kim qo'llab-quvvatlaydi? Balki bu qaroringizni chuqurroq o'ylab ko'rarsiz. Keling, marhamat. Mana bu sizning ishxonangiz. Bugundan ish boshlaysiz. Nega jim bo'lib qoldingiz? Yoqmadimi? Nega endi? Yoqdi. Eplab keta olarmikanman degan hadik bor-da. Eplaysiz. Bu qiyin emas. Bir o'zim ishlaymanmi? Ha, hozircha. Men o'zi kompaniyani ochganimga 1 yil bo'ldi. Ha. Jamoa shakllantiryapman. Yoningizga yaxshi mutaxassislarni olib kelaman. Meni ishga olmaysiz deb o'ylagandim. To'g'risini aytsam, olmoqchi emasdim. Chunki menga tajribalilar kerak. Lekin menga qat'iyatingiz yoqdi. Qaysi qat'iyatim? Menga hech kim tayyor bo'lib kelmaydi deb gapirdingiz-ku. Meni o'ylantirib qo'ydi. Ha, umi. Jahlim chiqib ketib, qattiqroq gapirib yubordim. Uzr. Yo'q, lekin siz haq edingiz. Mana endi sizni sinab ko'raman-da. Keling, kompyuterga o'tiring, ishni boshlaysiz. Hmm.
sizge yaraştı. Rahmat. Tüçmüsan? Ovqatla gene boramız mı? Aha. Nima bo'ldi? U bu joyi og'riyaptimi? Bilmasam. Oshqozonim og'riyaptimi? Biror yoqmaydigan narsa yeb qo'ygan dursan-de. Shunaqa shekilli. Ha, yur, xolasing doktorga boramiz. Yo'q, kerak emas. Hozir o'tib ketadi. Unda damini ola qo'y orda. Uyga bor. To'g'ri aytasan. Uyga boraman. Direktorga aytib qo'yasanmi? Ha, ye, xotiroma aytaman. Yur. Ha. Sarvat, psixolog masalasi nima bo'ldi aytgandek? Xavotiroma. Samiya buni hech kimga aytmaydi. Lekin Nafisani o'zichi. O Samiyaga uylanganingni bildi-ku. Bu yo'lni bilmadim. Vaqt ko'rsatadi. Bo'pti, yur. Yur. Bo'pti, yur. Juda ham chiroylisiz. Qo'ysang-chi. Rost aytayapman, ishoning. 2 kun uyda o'tirib yuragim siqilib ketdi. Ishga ancha bog'lanib qolgan ekanman. Enaga bolaga yaxshi qarayaptimi? Ha, yaxshi qaraydilar. Hadija opa bolaga rosa mehribon. Bola qarishga menda tajribaliroq. Unda yaxshi. Xotirjam ishlasang bo'lar ekan-ku. Mana shuning uchun ham keldim-da. Men ichkariga kirishim kerak. A? Kim u? Nima bo'lyapti? Shovqin ko'tarayotgan. Men qaraychi, xo'p. Hozir. Keling, xizmat. Ha. Keldim. Bu Samiyaxon uylarimi? Ha, Samiyaxon uylari. O'zi qayerda? Ha, ishga ketgandilar. Siz kim bo'lasiz? Uyda bir o'zingizmisiz? Siz adashmasam, enagasiz, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Unda siz bilan gaplashib olamiz. Bola qayerda? Uxlayapti. Siz kim bo'lasiz o'zi? Nega keldingiz? Men Sarvarning qaydonasi bo'laman. Ha, tushunarli. Demak, qizingizning kundoshini ko'rgani kelibsiz-da? Yo'q, men sizni ko'rgani keldim. Tushunmadim. Menimi? Ha? Sizni? Menga siz keraksiz. Gaplashib olsak, o'ylaymanki, ikkalamiz til topishib olamiz. To'g'rimi? Mayli. Ko'chada gaplashmasak kerak? Ha. Marhamat. Ha, rahmat. Mana shu hovlini olib beribdi-da oyim tillasiga. Ha, shu. Meni qizimni kichkinagina hovlichada yashattirgan o'ynashiga yaxshigina chiroylikkina shinamgina uy olib beribdi-da. Men unga hali ko'rsatib qo'yaman. O'ynashi emas. Bular nikoh o'qitishgan. Ardona. Er chiqdi deb shartta teg bo'lganini qarang buni. Toshkentda qolaman deb yopishib olganda qishlog'ini suluvi. Menga qarang. Men sizning yoningizga
bekorga kelganim yo'q. Siz bilan kelishib oladigan ish bor. Qanaqa ish? Bolani men qizimga olib bermoqchiman. Qaysi bolani? Qaysi bo'lardi? Sarvarni bolasini-da. Qanaqa qilib qizingizga olib berasiz? Men reja qilib qo'ydim. Mega jinni bolasidan ayiramiz. Keyin u mana shu bola dardida jinni bo'ladi. Shartda jinnoxonaga topshiramiz. Meni qizim Mohira esa eri, bolasi bilan bitta oila bo'lib yashaydi. Nima deysiz? Bu siz o'ylagandek oson ish emas. Siz bu yog'idan xavotirlanmang. Menga qarang. Mana. Pul hamma ishimizni osonlashtiradi. Yo'q. Mang. Oling. Bu boshlanishi olib qo'ying. Aytishadi-ku, xamir uchidan patir deb. Xo'sh. Men sizga qanday yordam berishim mumkin? Hali ham tushunmayapman. Siz menga chaqaloqni mana shu qo'llarimga olib chiqib berasiz. Kecha erim yonimga kelgandi. Qattiq istirobda. A sizni muolajalaringiz uni qutqarish o'rniga, davolashni o'rniga battar qiynayapti-ku? Qizishmang. Qanaqasiga qizishmaslik mumkin? Botir akam tuni bilan uxlolmadilar. Demak, uni vijdoni uyg'onibdi. Bu oldinroq sodir bo'lish kerak edi. E, nimaga uni otasini eslatasiz? Nimaga bolaligi haqida gaplashasiz? Uni bolaligi baxtsiz o'tgan. Umuman eslagisi kelmaydi. Menga ham chala yarim qilib bir marta gapirib bergan xolos. Siz esa o'sha unga baxtsiz kunlarini aynan eslatgansiz. Neginaxon, bir narsani to'g'ri tushuning. Bemorlar boshida kelganda, ulardagi muammolar birdan yuzaga chiqmaydi. Ba'zilar boshqa sabab bilan keladi-yu, lekin ularni boshqa narsa tashvishga solayotgan bo'ladi. Masalan, siz eringizdagi jahlni uning boshqa bir holatidan deb o'yladingiz. Lekin undagi jahl siz ko'rib turgandek bugundan boshlanmagan. Unda ancha avvalroq boshlangan. Insonning o'tmishi uni hoziriga va kelajagiga soya solib keladi. Agar bu narsa tuzalmas ekan, bu jarayon ko'rilmas ekan, unda muolajadan foyda yo'q. Xo'p. Tashxis qo'ydingizam deylik. Endi nima bo'ladi? Men o'zi sizga murojaat qilib xato qilibman. Afsuslanyapsizmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Chunki men hali ijobiy natija ko'rganim yo'q. Men bekorga o'zimga qo'shib erimni ham qiynayapman. Farzandingizchi? U ham qiynalyapti. Qanaqasiga? Eringiz otasidan olganlarini o'zida takrorlayapti va farzandlaringizda ham qo'llayapti. Unda ruhiy yemirilishlar bor. Uning holatidagi bu yemirilishlar otasidan o'rnashib qolgan. Lekin erim bolamga yomon muomalada bo'lmagan. Balki siz buni payqamagandirsiz. Lekin ular yolg'iz qolishganda buning aksi bo'lishi mumkin. Dada, siz uydami deysiz? Ha, men uydaman. Nimaga maktabdan kech kelding? Necha soat dars bo'ldi? Darsing nechida tugaydi, gapir. 12 da. 12 da. Hozir soat 3 dan oshdi. Shu paytgacha qayerda yuribsan? Oying ishda yuribdi sendan bexabar. Men katta sinfga o'tganimga rus va ingliz tili to'garagiga borayotgandim. O'sha to'garaklar senga nima qilib beradi? Toshkentni oberadimi yo Samarqandni oberadimi? Vaqtida kelib uy ishlarini qilsang bo'lmaydimi? Nima o'ynab yurishga chiqqanmiz ko'chaga? Men to'garakka bordim. Meni aldama, jahlimni chiqarma. Ko'chada sang'ib yurgansan, tushundingmi? Kir ichkariga.
Dede, nega bunday qilyapsiz? Sen ham onangga o'xshab sayoq yurasanmi deyman? Meni sharmanda qilasanmi? Bir onang kamida endi meni boshimga. Ko'zingga tik qarama. Mayli yaxshi boring. Yaxshi qoling. Yana ko'rishamiz. Xo'p. Bay. O'tiribsan. Nimaga kiyimlaringni almashtirmading? Nima bo'ldi senga? Oyi, dadam murdalar. Nimaga uradi? Kech kelganim uchun. Maktabdan kech keldingmi? Nimaga? To'garakka borgandim. A shuni aytmadingmi dadangga? Aytdim, lekin urib ketdilar. Bo'ldi, qizim yig'lama. Dading bilan o'zim gaplashib qo'yaman, xo'p? Bo'ldi, yig'lama, asal qizim o'zim. Eringiz otasidan olganlarini o'zida takrorlayapti va farzandlaringizda ham qo'llayapti. Uning holatidagi bu yemirilishlar otasidan o'rnashib qolgan. Asalim meni. Sarvar, mana buni ichib oling, yaxshi bo'lib qolasiz. Rahmat. Rahmat opa. Hozir. Kim? Nega keldingiz? Gaplashib olishimiz kerak. Uyimga kelavermang degandim-ku. Kimdir ko'rib qolsa gap so'z qiladi. Tuhmatga qolishni xohlamayman. Tuhmatga qolmaysan. Biz eri xotinmiz-ku axir. Keting. Shoshma. Keting. Qo'yvaring, nima gapingiz bor menda? Sevara, bo'lar ish bo'ldi. Endi hammasini unutgin. Yangi hayot boshlaymiz. Bu haqda necha marta aytish kerak? Bu mavzuni ochmang boshqa, tushundingizmi? Endi keting uyimdan. Meni uyingdan haydamoqchimisan? Hey, menga qara Sevara. Ha deb qaysarlik qilganing bilan turmushga ham chiqmading-ku. Sen baribir har qanday yigitga ko'ngil qo'yib keta olmaysan. Lekin bir umr yolg'iz o'tmasang kerak. Bu yog'i meni hayotim, ishingiz bo'lmasin. Menda faqat bittagina istak bor. U ham bo'lsa, senga yetishish. Va yaxshi taklif bor. Hech qanaqa taklifning keragi yo'q. Oldin sen eshit. Ikkimiz bu yerdan uzoqlarga ketamiz. Xohlasang, turmushimiz yana sirligicha qolaveradi. Xo'sh, nima deysan? O'ylab ko'r gulim. Men yana kelaman.